assalomu alaykum hurmatli talabalar o'zbekiston milliy universiteti jizzax filiali amaliy matematika fakulteti amaliy matematika va informatika kafedrasi assistenti farmonov abdutolibning matematik analiz fanidan masofaviy ta'lim ma'ruza mashg'uloti bo'lib o'tadi demak mavzu funksiyaning monotonligi funksiyaning ekstremumlari reja funksiyaning monotonligi birinchi rejamiz funksiyaning ekstremumlari ikkinchi rejamiz birinchi funksiyaning monotonligi bu rejani ochish uchun quyidagi teoremadan boshlaymiz birinchi teorema fat x funksiya a b intervalda chekli hosilaga ega bo'lsin bu funksiya shu intervalda o'suvchi yoki kamayuvchi bo'lishi uchun a b intervalda mos ravishda funksiya xosilasi noldan katta yoki teng bo'lishi kerak yoki kamayuvchi üçü bo'lishi uchun hosilasi noldan kichik yoki teng tengsizlik o'rinli bo'lishi zarur va yetarli bu teoremani quyidagicha isbot qilamiz bizga dekart koordinatalar sistemasi berilsin va bu koordinatalar sistemasida biror bir kvadrat funksiyamizni grafigi berilgan bo'lsin bu grafikdan ixtiyoriy a va b chegaralarni olamiz va bu chegaraga kiradigan x argument va bu argumentga mos bo'lgan efat x qiymatini hamda x plyus delta x argumentni va bu argumentga mos bo'lgan efat x plus delta x qiymatlarini olamiz chizmadan ko'rinib turibdiki x va x plus delta x intervalımız delta x kedin. F at x, f at x plus delta x interval ise delta f de bu ise f x plus delta x minus f x kedin. Çizmeden görüntüp ki argumentin küçük kıymetiye fonksiyonun küçük kıymeti mas geliyor. argumentning katta qiymatiga funksiyaning katta qiymati mos keladi demak funksiyamiz bu oraliqda o'suvchi ekan bu holatda funksiya a b intervalda o'suvchi chunki chizmadan ko'rinib turibdiki argument orttirmasi delta x noldan katta va bunga mos funksiya orttirmasi delta f noldan katta bo'lmoqda demak funksiyamiz berilgan oraliqda o'suvchi ekan masalaga boshqa tomondan yondashib ko'ramiz ya'ni chizmadan funksiya orttirmasini argument orttirmasiga nisbatini olganimizda uni musbat ekanligini ko'rinib turibdi ma'lumki birinchi tenglamadan limitga o'tadigan bo'lsak u funksiya hosilasini beradi birinchi tengsizlikdan demak hosila noldan katta yoki tengligi hosil bo'lishi ko'rinib turibdi ikkinchi holat demak dekart koordinatalar sistemasida funksiyamiz quyidagi ko'rinishda berilsin unda a b intervalini ajratib olaylik va bu intervalga kiruvchi x nuktanı ve onunla mağaz bir ucu f at x kıymatını x plus delta x kıymatını ve onunla mağaz bir ucu f x plus delta x kıymatını belirli olaydık. Bundan hem kurun tuttu x ve x plus delta x Uh, delta x getin f x plus delta x ve f x intervallı ise bu da ifade edildi. undan ko'rinib turibdiki funksiya argumentini katta qiymatiga kichik qiymatiga funksiyanig katta qiymati argumentning katta qiymatiga funksiyaning kichik qiymati mos kelyapti demak funksiya boraoiqda kamayuvchi demak bu holatda funksiya a b intervalda kamayuvchi chunki chizmadan ko'rinib turibdiki argument orttirmasi noldan katta va bunga mos funksiya orttirmasi manfiy bo'lmoqda ya'ni noldan kichik bo'lmoqda demak funksiyamiz berilgan oraliqda kamayuvchi ekan ya'ni chizmadan funksiya orttirmasini argument orttirmasiga nisbati manfiy ekanligi ko'rinib turibdi ma'lumki limitga o'tsak hosilani beradi funksiya hosilasini uh, birinchi tengsizlikdan demak hosilamiz noldan kichik yoki hosil bo'lishi ko'rinib turibdi xulosa demak berilgan fx funksiya a b intervalda o'suvchi yoki kamayuvchi bo'lishi uchun funksiya hosilasi noldan katta yoki teng yoki noldan kichik yoki teng bo'lishi zarur va yetarli ekan quyidagi misolni qaraymiz ushbu fx barobar uch x minus uch x kvadrat funksiyaning o'sish va kamayish oraliqlarini aniqlang yechish teoremaga ko'ra o'sish oralig'ini aniqlash uchun funksiya hoslasini noldan katta yoki teng shart hamda kamayish oralig'ini aniqlash uchun hosilarni noldan kichik yoki teng shartlarni qo'llaymiz demak quyidagi ifodalarni yozamiz hosila oladigan bo'lsak uch minus olti x noldan katta yoki teng bundan demak ximiz noldan kichik yoki teng nol butun o'ndan beshda o'suvchi ikkinchi holatda esa kamayuvchi bo'ladi ekan ikkinchi rejamiz funksiyaning ekstremum qiymatlari efat x funksiya ab intervalda berilgan bo'lib x nol nuqtamiz ab b intervalga tegishli bo'lsin va x nol atrofida x nol minus betta delta x nol plyus delta bu esa a bga a bning qism oralig'i bo'lsin birinchi tarif agar ixtiyoriy x tegishli u delta x nol atrof uchun efat x kichik yoki teng efat x noldan bo'lsa yoki efat ximiz katta yoki tengbo'lsa efat x funksiya x nol nuqtada lokal maksimumga yoki lokal minimumga ega deyiladi efat x nol qiymat efat x, x funksiyaning delta atrofidagi lokal maksimumi lokal minimumi deyiladi ikkinchi tarif agar ixtiyoriy x delta atrof uchun x nol uchun ef at x kichik ef at x noldan yoki ef at x katta ef at x noldan bo'lsa ef at x funksiya x nol nuqtada qat'iy lokal maksimumga qat'iy lokal minimumga ega deyiladi funksiyaning delta x dagi maksimumi minimumi qiymatlari ef at x nol maksimum x tegishli u delta x0, f x nol ef at x ef at x nol yoki okay. minimum x tegishli u delta x0, f x nol fat x kabi belgilanadi bunda maksimum minimum lotincha maksimum minimum so'zidan iborat bo'lib eng katta eng kichik degan ma'noni anglatadi masalan fx x teng ilzo ostida bir minus k kvadrat funksiya x, x teng nol nuqtadan maksimumga erishadi chunki ixtiyoriy x delta x nol minus biru bir, bir aniqlanish funksiyani aniqlanish sohasini qism bo'lib delta noldan katta bo'lgani uchun fx efat noldan kichik bo'ladi ya'ni efat x teng ho'z bir minus x kvadrat kichik efat nol ya'ni birdan bo'ladi e'tiboringiz uchun kattakon rahmat